navbatda mana shu sesli xodimni tibbiyot xodimlariga albatta men o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Baribir sizlar hozirgi kunda og'ir vaziyatda deb chekiga turgan joyingiz yo'q. Bilyapman, hamma sohada yo'l deymizmi, ko'cha deymizmi, bozor deymizmi yoki mana shu kasalxona deymizmi, sizlarni hozirgi qilayotgan ishlaringni men umuman aytmoqchiman. Lekin hozirgi vaziyatda men o'ylaymanki, men faqatgina ana shu tibbiyot xodimi, sesli xodimlarini, ana shunday mehnatkash xodimlarini men qahramon deb bilaman. Ana qahramonlik ko'rsatayotgan ana shu sizlarga o'xshash, sizlar tashkilotni moddiy texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha, boshqa bo'yicha yana nima qo'limdan kelsa o'sha tumanda imkoniyatdan kelib chiqib yordam berishga va'da ham beraman, harakat qilaman. Men asosiy maqsadim sizlarga minnatdorchilikni bildirib o'zim rahmat aytish uchun keldim. Xalqsa bo'layotgan bir paytda bizga ko'rsatilayotgan shuncha sharoitlar e'tiborga olganlaringiz uchun eng avvalo muhtaram prezidentimiz va tuman hokimi sizga katta o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Qolaversa hozir 21 asr vabosiga aylangan koronavirus kasalligi hozirgi vaqtda hamma tumanlarda, viloyatlarda jim o'tirganimiz yo'q. Hamma siz xodimlar bo'ladimi, mahallalar bo'ladimi yoki tibbiyot xodimlari o'z qo'limizdan kelguncha harakat qilyapmiz shu kasallikni yengib chiqishga. Xudo xohlasa nasib qilsa bu kasallikni yengib chiqamiz va bu sharoitlar uchun yana bir bor rahmatimizni aytamiz. Hozirgi kunda mana shu ichlaringda 14 kun karantinda qolib, o'shalar bilan o'zlaringni, jonlaringni o'ylamay ertaga to'g'risini aytaman, tibbiyot xodimida boyaga yuqish xavfi yuqoriroqda. Chunki bevosita kasallar bilan ishlaymiz. To'g'ri, hammamiz iloyim bunaqa kasal hech kimga yuqmasin, tezroq O'zbekistonda yengib o'tamiz xudo xolasa nasibda. Mana shuni yengish bo'yicha tibbiyot xodimlari juda katta hissa qo'shib ishlayapsizlar. Men sizlarga minnatdorchilik bildirish uchun, rahmat aytish uchun keldim. Hamisha biz siz bilan